Погодите, To'xtab turing. мы тут не Biz договорили. gapimizni oxirigacha tugatmadik. Слушай, майор, Quloq sol mayor. может, ты не в курсе, Balkim xabaring yo'qdir. но когда во время Lekin войны urush paytida к ним в Ташкент evakuatsiya эвакуация, davomida ularga Таких, как Toshkentga твоя бабушка. sening buving yoki Или mening moya onamga o'xshaganlarni тысячами mingtalab привозили, olib kelishganda, так они, чурки ular эти, o'sha churkalar сами на голой земле o'zlari спали. yalang yerda А uxlashardi. единственный топчан с Yagona единственной so'risi va простыней choyshabini esa русским бабам rus и им ayollari деткам va сдал. ularning bolachalariga berishgan. Так что мы с ними, с Shunday qilib чурками biz этими, ular o'sha churkalar Sначала bilan войну birga выиграли, avvalambor urushda g'olib потом chiqdik Россию va восстановили. keyin Rossiyani tikaladik. Понял? Tushundingmi? И рот вымой, Og'zingni ham yuvib ol не открывай, а то va qaytib воняет. ochma, bo'lmasa sasiyapti. Ну все, Endi bo'ldi. ведите меня. Meni olib keting. Если в Ташкенте Toshkentda сейчас hozir ремесленная hunarmandchilik улица. ko'chasi bormikin? Я не знаю, O'sha hunarmandchilik Если на этой ko'chasida ремесленной hozir улице 90-maktab школа borligini номер ham bilmayman. 90. Но в Lekin 1943 году в 1943 Ташкенте yilda была Toshkentda ремесленная hunarmandchilik улица, ko'chasi и на bo'lgan ней была va u ko'chada школа номер 90 90. raqamli maktab И в bo'lgan va 1943 43-yilda году в Ташкенте Toshkentdagi в 90-ю 90 maktabga пошла моя mening мама. onam o'qishga Была chiqqan. Великая Отечественная Ulug' vatan война. urushi paytlari bo'lgan. Из Сталинграда в Stalingraddan 1942 году 42-yilda эвакуировали onamning семью моей oilasini мамы. evakuatsiya Po qilishgan. doroge Yo'lda eshелон eshelon разбомбили. bombalar ostida qolgan И потерялась va семья, yo'lda oila которая yo'qolib состояла qolgan. из бабушки Oila bir buvisi и двух va внуков, 2 nevaradan tashkil одной из topgan. которых было 6 Qiz лет, nevara 6 yoshda va а kichik внуку o'g'il nevara младшему было 4 4 yosh года. bo'lgan. Они все потерялись. Ular Их hammasi yo'qolib разобрали qolgan. узбекские Ularni семьи o'zbek oilalari qabul в qilgan Ташкенте. Toshkentda. Узбекские семьи O'zbek жили oilalari так, что o'sha эта oila семья yana воссоединилась. birlashishiga ko'mak Они bergan. нашли друг Ular друга. bir-birini topgan. Узбекские семьи O'zbek oilalari спали tuproq на polda земляном yotishgan. полу, а моя мама Mening спала onam на esa единственной oilada кровати, bitta bo'lgan yotoqda которая uxlagan. была в этой семье. В этой O'sha узбекской o'zbek семье oilada моей onamga маме из какого-то отреза qimmatbaho дорогого, matodan который держали, наверное, как menimcha uni приданное qiz sepiga девушке, saqlashgan которая была va в этой семье, kelinligiga невесте, atalib saqlangan шили bo'lsa kerak. школьную форму. Maktab kiyimi tikib Из berishgan. скатерти, которая была в Oilaning этой stolida узбекской turadigan семье и лежала на dasturxondan столе, ей шили такую unga сумку qizil so'mka красную. tikib И berishgan с этой сумкой она va пошла o'sha в so'mka школу. bilan u maktabga И borgan. если жива Va моя мама, onam hayot bo'lganiga а в результате va есть natijada я, men borman то все это va потому, bularning hammasi что в ular эвакуации они evakuatsiya попали в paytida Узбекистан, O'zbekistonga tushib где им qolganidir. помогли U выжить, yerda ularga hayotini где их saqlab qolishga выучили, yordam berishgan, ta'lim выкормили. berishgan, Никто ularga не умер ovqat от голода, berishgan. Hech kim никто не потерялся. ochlikdan vafot etmagan, Все hech kim остались yo'qolmagan, hamma И, tirik qolgan. моя Va семья mening oilam всегда uni помнила doimo и yodda будет tutgan помнить это. va doimo Поэтому yodda я в tutadi. этот день, Shuning uchun с men shu поклоном kunda katta большим ta'zim bilan o'zbek узбекскому xalqiga я говорю спасибо, sizlarga katta поздравляю rahmat с великим aytaman va вашим sizlarning праздником buyuk вас. bayraminglar bilan tabriklayman К sizlarni. сожалению, уже не жив тот Afsus, учитель 7 ta узбекского farzandi языка, у bo'lgan которого было o'sha 7 o'zbek детей, tili o'qituvchisi endi и hayot который был emas классным руководителем va u моей мамы. onamning sinf rahbari Но bo'lgan. низкий поклон Lekin uning его qarindoshlariga родственникам. chuqur ta'zim День bildiraman. независимости, Barcha от всего yomonliklardan плохого, mustaqillik kuni, зависимости barcha от всего yaxshiliklarga хорошего. qaramlik. Так, такие Shunday простые oddiy слова, но so'zlar, они очень lekin искренние, bular juda ham они идут от samimiy, самого сердца. ular chin Я qalbimdan желаю kelyapti. достатка, To'kin я sochinlik желаю tilayman. вам Sizlarga благополучия. farovonlik Я tilayman. еще раз говорю Yana bir спасибо bor не rahmat только за мою aytaman, маму, nafaqat onam за uchun, всех тех, кто balki оказался qachondirlar когда-то в Toshkentga Ташкенте. borib qolganlar Спасибо uchun вам sizlarga за xos ваши bo'lgan присущие вам tabiiy природные xislatlaringiz, качества, за доброту, mehribonligingiz, скромность, kamtarligingiz за то, что uchun вы rahmat. тихие, Tinch, мудрые, dono, xayrixoh доброжелательные и va миролюбивые tinchlik sevar люди. ekanligingiz Я вас uchun целую. rahmat. С праздником. Sizlarni bag'rimga bosyapman. Bayraminglar bilan.